High-tech dizaynni sevuvchilar uchun navbatdagi modelimiz bu Odisher High-techdan farqli Odisher T10 modeli hisoblanadi. Ya'ni buni bir qancha afzalliklari bor. Birinchi afzalligi bu ruchkalarni bemalol olib almashtirishingiz mumkin va ichki tayanch detallari bular 2 mm mustahkam sinkdan tayyorlangan va ruchkalari ham xuddi qolipga o'xshab bir-biriga tushadi. Bemalol qattiq yumshoqligini regirovka qilishingiz mumkin, o'zingizga moslab yumshoq qattiq qilib olishingiz mumkin va luftlarini ham o'zingizga moslab bemalol birgina ichidagi samarez yordamida boshqarib sozlab olishingiz mumkin bo'ladi. Va yana bitta afzalligi bu eni 28.8 mm. Eski High-techlar bular 31 mm bo'lardi va ularga eshikka tegib qolmasligi uchun 30 mmli zamok qo'yilardi va bular 28.8 bo'lganligini hisobiga bemalol 25lik zamoklar bilan ham ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Baquvvat, mustahkam va bemalol regirovka qilish imkoniyati bor va undan tashqari narxi siz o'ylaganingizdan ozgina arzonroq bo'lishi mumkin. Ushbu zamoklarimizga butun O'zbekiston bo'ylab buyurtmalar qabul qilinadi. Ekrandagi raqamlar orqali bog'lanib, batafsil ma'lumot olishingiz va buyurtmalarni amalga oshirishingiz mumkin. Odisher o'z an'anasiga sodiq qoladi, ya'ni doim yangilik qilishdan to'xtamaydi va o'z mijozlariga eng sifatli mahsulotlarni tavsiya etadi.